Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizlar bilan Fransiya ta'lim tizimining tuzilishi va uning asosiy xususiyatlari mavzusi bo'yicha fikrlashamiz. Mavzumiz asosan 3 ta rejadan iborat bo'lib, birinchi rejamiz Fransiyada ta'lim siyosatining olib borilishi, ikkinchi rejamiz ta'lim to'g'risidagi qonun va uning qo'llanilishi, uchinchi rejamiz esa ta'lim sohasining o'ziga xos xususiyatlari hisoblanadi. Fransiyada ta'lim tizimi bosqichlari: maktabgacha ta'lim 2-6 yosh, boshlang'ich ta'lim 6-11 yosh, o'rta ta'lim 11-18 yosh hamda oliy ta'lim va undan keyingi ta'lim hisoblanadi. Fransiyaning butun ta'lim tizimi uzoq tarixga ega. 2004-yil 15-martda yangi ta'lim to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Uning o'zgartirilishiga ta'lim strategiyasidagi ro'y bergan o'zgarishlar, mamlakatning ichki tashqi siyosatidagi islohotlar, yuzaga kelgan iqtisodiy sharoit, chet el pedagogikasidagi ilg'or tajribalarning mamlakat ta'lim tizimiga kirib kelishi, o'quv predmetlaridagi integratsiya va boshqalar sabab bo'ldi. Fransiyada ta'limning asosiy maqsadi shaxsni har tomonlama kamol topishini ta'minlash, uni mustaqil faoliyatga tayyorlash, bozor munosabatlari sharoitida o'quvchilarni tadbirkorlikka, ishbilarmonlik va omilkorlikka o'rgatish, shunga yarasha kasb-korga ega qilishdan iboratdir. Mamlakatda maktablar davlat, xususiy, oraliq maktablarga bo'linadi. Davlat hududida 7000 ta kollej, 2600 ta litsey, 79 ta universitet mavjud. Ta'lim sohasiga har yili davlat byudjetining 21% mablag'i sarf qilinadi. Ta'lim tizimi A, B, C va mustaqil zonalarga tarmoqlangan, lekin bir markazga bo'ysunishadi. Fransiya ta'lim tizimining dastlabki bosqichini maktabgacha tarbiya tashkil etadi. Bu maktabning ta'limiy vazifasi boshlang'ich maktabga tayyorlash, bolalarni o'zini namoyon qilishga o'rgatish. Bu bosqichni onalar maktabi deb ham yuritiladi. Maktabgacha ta'lim majburiy emas, unda 2 yoshdan qabul qilinadi. Yoshiga qarab eng kichik guruh, o'rta guruh va katta guruhlarga bo'linadi. 3 yoshdan onalar maktabiga borishadi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad bolalarning maktabdagi sharoitini uy sharoiti bilan yaqinlashtirish, ularga oiladagidek iliq munosabatni shakllantirishdan iborat. Ularni mustaqil holda ham maktablarning boshlang'ich sinflari bazasida ham tashkil etilgan. Fransiya ta'limida bolalarning go'daklik chog'idanoq maktabga o'qish uchun tayyor holda olib kelish g'oyat muhim masala hisoblanadi. 1980-yillarning oxiridagi ma'lumotlarga ko'ra, onalar maktabida 65 ming boshlang'ich maktablar bazasida tashkil etilgan maktabgacha tarbiya shoxobchalarida 9100 ta sinf mavjud. Bu bosqichda tarbiyalanuvchilar quyidagicha tabaqalashtirilgan: kichik guruh 2 yoshdan 4 yoshgacha, o'rta guruh 4 yoshdan 5 yoshgacha, katta guruh 5 yoshdan 6 yoshgacha. 5-6 yoshlilar maktabga tayyorlov guruhi bo'lib, ularga Fransiyada 100% shu yoshdagi bolalar qamrab olingan. Bolalarni maktabga tayyorlash uchun alohida dastur va darsliklar mavjud. Fransiyada boshlang'ich ta'lim maktablarida 6 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan bolalar jalb qilingan. Boshlang'ich maktablar fuqarolarning qanday millatga, mamlakat fuqaroligiga mansub bo'lishidan qat'iy nazar majburiy va bepuldir. Boshlang'ich ta'lim 6 yoshdan boshlanib 5 yil davom etadi. Birinchi sinf tayyorlov sinfi deb ataladi. Ikkinchi, uchinchi sinflar elementar sinf, 4-5 sinflar esa o'rta sinflar deb ataladi. Boshlang'ich sinflarda o'qish muddati 5 yil davom etib, shu muddat ichidagi o'qish asosan 3 bosqichga bo'linadi. Ya'ni tayyorlov bosqich, navbatdagi bosqich, chuqurlashtirilgan bosqichlar. Tayyorlov bosqichi 1 yilga mo'ljallangan. Bunda bolalar hisoblashga, o'qish va yozishga, kuylashga, o'ylashga,
tabiat manzaralarini tomosha qilishga va undan bahra olishga, jismoniy mashqlar bilan mashg'ul bo'lishga, maktabning turli sport tadbirlarida ishtirok etishga, musiqaga, mehnat qilishga o'rgatadilar. O'quv mashg'ulotlari ertalab soat 9 dan 12 gacha hamda soat 14 dan 16 gacha 5 soat davom etadi. Maktabda ovqatlanish pullik, lekin ovqatlar juda arzonlashtirilgan narxlarda taklif etiladi. Navbatdagi bosqich elementar kurs bo'lib, bu bosqich 2 yil davom etadi. Bunda o'quvchilarning tayyorlov siklida predmetlar bo'yicha olgan bilimlari yanada takomillashtiriladi. Tayyorlov bosqichida bir o'qituvchi ishlasa, elementar bosqichda 2 o'qituvchi ishlaydi. Boshlang'ich maktabning 3-bosqichi chuqurlashtirilgan bosqichdir. Bunda o'quvchilarning tayyorlov va elementar bosqichdagi bilimlari yanada chuqurlashtiriladi. Dasturda o'quv predmetlarining barchasiga 3 bosqich bo'yicha aniq alohida talab qo'yiladi. Litseylar umumiy litsey, texnologik litsey hamda kasbiy litseylarga bo'linadi. Umumiy litsey bu asosan bitiruv imtihonlaridan keyin oliy ta'limga hujjat topshirish huquqi beriladi. Texnologik litsey bu litseyni bitirayotgan o'quvchilar texnologik universitetlarda o'z mutaxassisligi bo'yicha o'qish uchun imtihon topshiradi. Har ikkalasida o'qish 3 yil davom etadi. Kasbiy litsey bu litseylarda o'qish 2 yil davom etadi. O'qish oxirida kasbiy tayyorgarligiga haqida guvohnoma va kasbiy layoqat haqida sertifikat beriladi. O'rta ta'lim 2 bosqichda bo'linadi. Birinchi bosqich 11 yoshdan 15 yoshgacha 4 yil davom etadi. Eng kichik sinf 6-sinf, 5 va 4-sinflar o'rta, 3-sinf esa katta sinflar hisoblanadi. Demak, sinflarni raqamlash yuqoridan pastga qarab amalga oshiriladi. Bundan keyin o'quvning 2-bosqichi boshlanadi. Bu bosqichda o'quvchilar 15 yoshdan 18 yoshgacha ta'lim oladilar. O'qish 3 yil davom etib, 2-sinf kichik, 1-sinf o'rta va yakunlovchi sinflarga bo'linadi. Oliy ta'limga faqatgina bakalavriat litseyini tugatgan talabalar qabul qilinadi. Fransiyadagi oliy ta'lim 2 turga bo'linadi, ya'ni universitet hamda oliy maktab. Fransiyada ta'lim tizimi davom etishiga ko'ra qisqa muddatli hamda uzoq muddatli bo'ladi. Qisqa muddatli 2 yil davom etadi. Bunda o'qishlarga dosiye bo'yicha qabul qilinadi, chunki ish joylari kam, xohlovchilar esa ko'p. Qisqa muddatli ta'limning maqsadi o'z vaqt oralig'ida kasbiy bilimlarga ega bo'lish va ishga joylashishdir. Uzoq muddatli bakalavriatlarning yarmi universitetlarga o'qiydi, ammo 40% 1 yil ichida u yerni tark etadi. U 3 bosqichdan iborat. Birinchi bosqich 2 yil davom etib, umumiy ta'lim bo'yicha universitet diplomi qo'lga kiritiladi. Ikkinchi bosqich 1 yil davom etib, litsenziya olinadi. Shuningdek, metris ixtisoslashtirish yana 1 yil o'qishadi. Uchinchi bosqich o'z ichiga ta'lim hamda amaliyotni oladi va 1 yil davom etadi. 1968-yil universitet bir necha avtonom institutlarga bo'linib tashlangan. Ya'ni Pantheon, Sorbonna, ikkinchisi yangi Sorbonna, uchinchisi Rene Descartes nomli universitet, ya'ni Strasburg universiteti. Bu ham 3ga bo'linadi. Birinchisi Le Pasteur nomidagi Strasburg universiteti, ikkinchi Mark Bloch nomidagi ikkinchi Strasburg universiteti, uchinchi Robert Schumann nomidagi 3-Strasburg universiteti hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.